Assalomu alaykum hurmatli iste'molchilar. Ma'lumki, bugungi kunda aholi farovonligini ta'minlash maqsadida barcha sohalar qator gaz ta'minot tizimida ham amaliy ishlar olib borilmoqda. Raqamlashtirish texnologiyasining kirib kelganligi esa muammolarning tizimli ravishda oldini olishida xizmat qilmoqda. Ta'kidlash lozimki, Hudud gaz Buxoro gaz ta'minoti filiali Qo'qon tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan Qo'qon tuman aholi xonadonlari va ulgurji iste'molchilarga 1 me'yorda tabiiy hamda suyultirilgan gaz yetkazib berish uchun tizimli ishlar yo'lga qo'yildi. Tumanda 12520 ta aholi xonadonlari va 253 ta ulgurji iste'molchilarga tabiiy gaz, 3178 ta iste'molchilarga esa suyultirilgan gaz yetkazib berilmoqda. Tabiiy gaz iste'molchilari 482 km gaz quvurlari va 423 ta gaz baronlash qurilmalari orqali gaz bilan ta'minlab kelinmoqda. Kuz-qish mavsumini betalafot o'tkazish maqsadida tumandagi 2.1 km gaz quvurlari rekonstruksiya qilindi. 35.8 km gaz quvurlari havo bosimi yordamida tozalandi. 44.8 km gaz quvurlari estetik jihatdan tartibga keltirilib, bo'yoqlandi. 423 ta gaz baronlash qurilmalari taftish qilindi. 4tasi esa estetik jihatdan tartibga keltirildi va atrofi himoya to'siqlari bilan o'raldi. Bu amaliy ishlarning natijadorligi o'ylanib, 5ta mahalla fuqarolar yig'inida 3177 ta aholi xonadonlarga tabiiy gazning yaxshilanishiga erishildi. Obod qishloq, obod mahalla davlat dasturi asosida esa 1 km 500 metr gaz quvurlarini joriy ta'mirlash, bo'yoqlash va tartibga keltirish ishlari rejalashtirilgan bo'lib, avvalda barcha jarayonlar 100% bajarildi. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 24 sentyabrdagi tabiiy gaz nazorati va hisobini avtomatlashtirgan tizimini joriy etish loyihasini amalga oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga muvofiq joylarda tabiiy gaz iste'molchilariga, aholi xonadonlariga zamonaviy elektron gaz to'plash uskunasi o'rnatilishi belgilangan bo'lib, amalda 100% o'rnatildi. Shuningdek, tumanda istiqomat qiluvchi 3178 ta suyultirilgan gaz iste'molchilariga har 30-32 kun davomida maishiy gaz balonlari nazorat tarozilarida o'lchab yetkazib berilmoqda. To'lovlar kartalar orqali to'lanmoqda. Barcha iste'molchilar aylik kartalar bilan ta'minlangan. Aholining xavfsizligini ta'minlash maqsadida bugungi gaz ta'minoti bo'limi xodimlari tomonidan gaz jihozlari texnik va profilaktik ko'rigini tashkil etish ishlari jadal sur'atlarda olib borilmoqda. Joriy yilning bugungi kuniga qadar 16 ko'p qavatli uylar, 12520 ta hovli uy-joylar hamda 253 ta ulgurji iste'molchilarining 41460 ta gaz jihozlariga texnik va profilaktik xizmat ko'rsatildi. Mavjud kamchiliklar bartaraf etildi. Xususan, is gazdan zaharlanishning oldini olish, dubbirolarning to'g'ri o'rnatilishi maqsadida targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Aholining tabiiy gazdan to'g'ri va oqilona foydalanish maqsadida tushuntirish tadbirlari tashkil etilib, energiya tejamkor gaz yondirgichlarining o'rnatilishi, ularning afzalliklari xususida ma'lumotlar berilmoqda. Bugungi kunga qadar 6194 no standart gaz jihozlari energiya tejamkor gaz jihozlariga almashtirildi. Hurmatli iste'molchilar, mavsum davomida gaz jihozlaridan foydalanishda xavfsizlik qoidalariga rioya qiling. Is gazdan zaharlanishni oldini olish maqsadida quyidagilarga amal qiling. Gaz va muqobil yoqilg'i turlaridan foydalanganda xavfsizlik choralariga rioya eting. Nostandart, ya'ni qo'l bola sertifikatga ega bo'lmagan isitish pechlari va anjomlardan foydalanmang. Isitish pechlarini dudbo'ronlarini noto'g'ri o'rnatmang. Uning tozaligiga e'tibor qarating. Gaz jihozlarini qarovsiz qoldirmang. Gaz yoki boshqa muqobil yoqilg'i moslashtirilgan isitish pechlaridan dam olish xonalariga olib kirmang. Havo almashmaydigan xonalarda isitish va ochiq olovdan foydalanmang. Havoni almashtiruvchi shamollatish shaxtalari yoki tuynuklarni berkitib qo'ymang. O'zboshimchalik bilan gaz jihozlari va suyultirilgan gaz balonlariga tashqi ta'sir ko'rsatmang va ta'mirlamang. Tabiiy gazdan behudaga sarflamang. Tejamkorlikka rioya qilgan holda o'z xavfsizligingizni ta'minlang. Agar mavjud muammolar bo'lsa, 104 raqam ostida dispetcherlik xizmatiga murojaat qilishingiz mumkin. Barcha murojaatingiz mas'ullar tomonidan o'z vaqtida o'rganiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.